Bolajonlar, mana bu videoni ko'rdinglarmi? 389 yoshli buvi nafaqat shifokor operatsiyasiz, ukol va qimmat muolajalarsiz to'liq tiklashga muvaffaq bo'ldi. Mening ismim Zaynab, yoshim 89 da va men bo'g'imlardagi og'riq va qotishdan butunlay qutuldim. O'zinglar tushungandirsizlar, bolajonlarim, bu yolg'on. Bunaqa noinsoflar ko'payib ketibdi. Mani rasmimni qo'yib, mani nomimdan video chiqarishibdi. Nimaga mani shunaqa qarigan chog'imda mani yolg'onchi qilib chiqarishdi bular? Man juda qattiq xafa bo'ldim. Man o'zim sinab ko'rgan narsamni sizlar bilan bo'lishaman. Agar mani rasmimni qo'yib, dorilarni reklama qilishsa, hech ham ishonmanglar. Man hech qachon dorilarni reklama qilmayman. Hayajonlanib gapirganimga hayron bo'lmanglar. Sizlarni aldanishinglarni, zarar ko'rishinglarni xohlamadim. Hammanglar sog'lom bo'linglar, sog'lom, baquvvat bo'lib yuringlar. Man faqat sizlarga yaxshilikni ravo ko'raman, bolajonlarim.